Assalomu alaykum. Tundaliklar deb nomlangan ko'rsatuvimizning bugungi aziz mehmoni Toron Fanlar Akademiyasi Faxriy Akademiyaga tibbiyot fanlari nomzodi Shoiraxon Oripova bo'ladilar. Xush kelibsiz. Xush vaqtingiz. Elimiz uchun sevimli bo'lgan xalq qahramoni Abdulla Orifning she'riyati bilan yuragimiz sarhatlari koinotgacha yetgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Abdullaga har doim Yıldızlar mangu yonada ve hanuz yıldızlarda kuzlarım degen gapni aytishni yaxshi ko'rardilar. Sherlarda ham, suhbatda ham. O'sha yıldızlarga boqib, ularning so'zlarini, kechmişlarini bir xotirlasak. Dog'ondan o'tishni yaxshi ko'rardilar-da, kitob tog'laridan. O'sha eng balantiga chiqib olib, agar kechasi ketayotgan bo'lsak, albatta to'xtardilardi. Va o'shadan chiqib şu osmonga tikilib yıldızlarını sanab o'tirardilar da, otam mana shu yerda osmon juda past, bilasan, yıldızlar juda katta. To'g'ri. Deb Amir Temur avlodimiz qara, mana shu dovondan o'sha vaqtda o'tishganda ota-bobolarimiz. Qachon bo'lsa ham bir asar yozaman. Soqqaron haqida yozishim kerak. O'sha armonlarini o'shanda yoshligimda o'sha dovonda aytgan edilar. Keyinchalik mana mustaqil bo'lganimizdan keyin Soqqaron asarini yozish ularga nasib qildi. Og'ir kasallikdan keyin endi oyoqqa turganlarida ham shu birinchi boraman deb turgan joylari maydanak bo'lgan. Maydanakka chiqib, o'sha observatoriyasida bir kecha yotib Maydanak degan she'r yozganlar. Qachon bo'lsa ham mana shu joy samolarga uchadigan bir aerodrom bo'ladi deb bashorat ham qilganlar. Abdulla akaning ichki ruhiyati bilan bog'liq bitta savolni beraman. Shu yulduzlarning ichida menga atalgan bir yulduz bor. Va bu bolaligi bilan bog'liq ekan, beshikda yotganlarida qandaydir bir oq nur bo'lib beshigiga tushgan ekan. Bu rivoyatmi yoki yo'q? Otamdan hamisha so'rardim, "Ota, qachon she'r yozishni boshlagansiz?" deb. Yo hazilmi, yo rost gapmi? Hamisha beshikdan yozishni boshlaganmandir dedilar-da. O'sha boyagi siz aytayotgan gaplarni men ham eshitdim. O'sha 40 kunlik chaqaloq bo'lganlarida beshiklari yo'qolgan 41-chi yil hamma urushga ketgan, hamma qidirishga tushgan ekan. Beshikni o'sha qishloqda oldidagi tepalikda kilometr narida kechasi topishgan ekanda. Rahmatli momam otamni qandaydir hammadan farqli chaqaloqligini sezganlar, 5 yoshgacha o'qitib, hammaga ko'p ishlattirmay, asrashgan. Asrashgan, shunaqa qilib o'stirishgan ekanda. Birinchi gaplari birdaniga she'riy bo'lib chiqqan bo'lsa kerak-da, kim biladi. O'sha ketishlaridan oldin 2014-mi, 15-chi yillarda qizim tush ko'rdim. Kechasi beshikda yotibman, bir tepalikda. Hech kim yo'q. Bitta yulduz tepadan shunday tushdi-da, oq plazmaga o'xshab beshikning ichiga kirib ketdi. Og'zlarim ichiga kirib ketdi, ichim o'sha plazmaga to'ldi, ko'zlarim plazmaga to'ldi. Lekin aqlim hozirgi holatimni aqli. Tanam chaqaloq deb menga aytib berdilar. Biz ko'p, juda ko'p suhbat qurardi edi otam bilan. Shunda men aytdim, "Ota, o'shanda qungan ekanda sizga shunda" dedim. Bolalikda, chaqaloqda. Bolalikda. Keyin birozdan keyin qarang, Yaponiyadan bir rohib, lama deymiz. Terasava sensei degan bir mashhur inson, Nobel mukofot laureatlikka ham qo'yishgan ekan. Hamma katta-katta o'sha podsholar bilan uchrashib, ular o'sha tinchlikni saqlash bo'yicha juda katta ishlar qilgan mana shunaqa bir arbob ekanlar. Shular O'zbekistonga kelganlarida menga aytdilar, "Bilasizmi, mana shu O'rta Osiyo diyorida juda ko'p qahramonlar yotibdi qo'rg'onlarda. Shular uyg'onsa oltin davr boshlanadi. Shu haqida men kitob yozyapman. Qoya. Yozdim ham" deb menga o'zlarini kitoblarini sovg'a qildi. Territoriya besmerti, mangulik makona. U qaysi ma'noda aytdilar? Majoziy ma'noda yorostanmi? O'sha davrdagi sivilizatsiya nihoyatda yer bilan, osmon bilan uyg'unlikda yashagan tamaddun bo'lgan ekan. Ular butun yerni o'zini uyi deb hisoblagan.
sizlarni xalqinglar Kushon sivilizatsiyasini qurgan xalq. Sizlarda irsiyatda saqlanib qolingan bu narsa. Men shunga bag'ishlab juda ko'p ilmiy anjumanlarda qatnashib kelyapman deganlardan keyin otamga telefon qilib, "Ota, Yaponiyadan bir olim keldi, siz bilan uchrashmoqchi" deb. Bir-biriga shunaqangi o'xshash yana ular. Endi yaponlar o'zini podsholarini O'rta Osiyodan kelgan deb tan olishar ekan. Aynan O'rta Osiyodan kelgandan keyin Yaponiya rivojlangan ekan. Mana shuni tan olishadi-da. Xullas ikkalasi uchrashib, otam menga xush xabar ayt degan kitobini bersa, u "Men senga 3000 yillik dunyoni sovg'a qilyapman" deb yozilgan kitobni beryaptilar-da. Men o'sha Terasavasini senga aytdim, "Mana siz qo'rg'onlardagi qahramonlarni uyg'ataman" deyapsiz. Otamda esa shunaqa bir hayotlarda voqea bo'lgan ekan. 5 yillarini qo'rg'onga olib ketib, o'sha joyda topib olishgan desam, demak birinchi qahramon uyg'ongan ekan-da dedim. Oltin davrni yaqinlashtiradigan qahramonlar uyg'ansa, oltin davr keladi. Bildim, seni otang birinchi uyg'ongan qahramonlar deb. Holbuki ham hayotda ham qahramon O'zbekiston qahramoni. Lekin ularni mana shu joyda tug'ilishi, mana shu ong bilan, mana shu taqdir bilan, juda katta vazifa bilan tug'ilishi. Bu ilohiy bitiklarda bitilgan narsa deb bilaman. Otam o'zlari g'alati bo'lib ketdilar buni eshitib, bilasizmi? Keyin "Sen Kushonni qidiryapsanmi?" dedilar. "Ha. Men Kushonman. Men Kosonda tug'ilganman. Koson bu Kushon" dedi. To'g'ri. Tushunyapsizmi? To'g'ri. "Men o'sha kindigidanman" dedilar-da otam. Yig'lagudek bo'lib, quchoqlab, "Men izlaganimni topdim" deb qoldi-da. Shuncha otam mas'uliyatni hamisha sezganlar. O'zbekistonni o'zini tanasi deb bilardi-da, tanasi deb. Ana shu bir joyi og'risa, shu O'zbekiston bir joyida bir narsa bo'lyapti. Shuning uchun sizga nima yetishmayapti deb savol berganda, menga bunday savolni bermanglar. Navoiyga nima yetishmovdi, Boburga nima yetishmovdi? Tushuntirib ham bera olmaganlar. Tushuntirishga harakat ham qilmaganlar. Sherda hammasini ayon qilib qo'yganlarda. Albatta, Qashqadaryo umuman men buni oltin meros deyman. Buyuklarni vatani hamisha shunday bo'lgan, buyuk ruhlarni vatani, qadim ruhlarni vatani deb bilaman. Shu otangizni oxirigacha anglay oldingizmi yo hali anglashda davom etyapsizmi? Bunday savol berishim biroz g'alati, lekin shunday savol keldi tilimga. Bilasizmi, yoshligimizdagi yozilgan she'rlarni yozish jarayonini bizlar unaqa anglamaganmiz-da, yosh bo'lganmiz-ku. Oxirigacha anglamasdik. O'sha yillari, o'sha chop etilmay yurgan davrlari, qora ro'yxatdagi davrlari. Umuman otam menimcha har 15 yilda qora ro'yxatga kirmasalar bo'lmasdi. Bir kun xafa bo'lib o'tiribdilar, "Qizim qora ro'yxatdaman. Ota, kimlar bor qora ro'yxatda?" desam, Boburdan boshlab Abdulla Qodiriy hammasini gapirib ketyaptilar. "Bu zo'r ro'yxat-ku" dedim, "Ota" dedim. "Tanlanganlar ro'yxatda. Bu ro'yxatga kirmasangiz xafa bo'lishingiz kerak. To'g'ri. Bu ro'yxatga kirganingizdan xursand bo'lishingiz kerak" desam, shunda kuluvdilar otam. Shuning uchun oxirgi vaqtlar yozgan she'rlarini albatta chuqurroq anglayman. Hozir esa ular ketgandan keyin hozir men kitob yozyapman. O'sha tug'ilishimdan oldin tug'ilganimda ham yozilgan she'rlarga hozir umuman boshqacha qarayman. "Ona sayyora" degan she'rlarni masalan, bu bashoratli she'rda inson ona yer bilan muloqotni yo'qotdi. Shuning uchun mana shu fojialar bo'lyapti. Ona yerda ruhi bilan muloqotni qanday qilib tiklash mumkin degan savollarda otamni asarlarida javobda ona sayyora bilan o'shanda ruhi bilan gaplashgan. "Sening diyorinda iblis ruhi yo'q. Ona yer seni jarohatlaringni, yaralaringni tuzatish meni xalqimni peshinasiga bitilgan" degan. Agar bu mana shuning uchun jonimni fido qilish kerak bo'lsa, tayyorman jonimni fido qilishga degan. Hozir men shunaqa katta haqiqatlarni ochayman, bu haqiqatlar orqali amaliy ishlar qilyapman. Masalan, o'sha Orol dengizini tiklash bo'yicha katta bir loyihalarni necha yildan beri amalga oshirib tiklangan Orol degan loyihamiz bor-da, oldingi tashkilotim bu Sharq ayol fondida qoshida savob markazini 15 yil boshqarganman. O'shanda boshlangan bu narsa. Madhiyalar yozganmiz Orolga bag'ishlab. Shunda 2011 yil 11 oy 11 chisli soat 11 da Orol dengizining tubiga borganman-da.
bundan oldun ko'p ekspeditsiyalar qilganman suv bilan bog'liq. Çünkü insan sudan ibaret. Yani biz suumuz pokligi, tashqi suvlar pokligi, insonda sog'lig'i, insonda ongi hammasi bir-biriga bog'liq bo'lgani uchun ko'p ekspeditsiyalar qilganman. Unda shunda orolda va umuman suvlarda kaliti Pamir tog'larida shaqa chiqishing kerak deganida. O'sha suv degan joyda chiqishga juda ham qiynalganidim, lekin atrofida aylanib yuraverardim. Nima uchun aynan kalitini Pamir tog'larida? Boshqa tog'lar emas. O tog'larning zaryadi, ichki zaryadi balandligi, tozaligi uchunmi yoki boshqa jihatlari ham bormi? Shunaqa tushuncha bor, o'sha joyda yer osti dengizi bor. U dengiz yer yuzidagi eng katta toza suv havzasi ekan. Mandayi. U yer ostida. Yer ostidagi qadimgi dengiz. Va hech kimga ochilmagan. O'rta dengizdan ko'ra kattaroq. Yani ikkita qora dengizni nimasi. Hozir ochilgan yo'lak bormi, yo'qmi, yo shunchaki yuqoridan olingan nimalar bo'yicha aytilyaptimi? Ochilgan joylari bor. Ular kecha kunduz harbiylarimiz qo'riqlanadi. Boshqa davlatlarning harbiylari ham qo'riqlashadi. O'shuncha u joyga borish juda ham qiyin edi menga. 7 yil harakat qildim u joyga borishga. O'sha joydan suvdan orolga borish kerak edi. 2016 yil otam olamdan o'tdilar va 2017 yil ularni birinchi tug'ilgan kunlari mart oyida bo'lishi kerak. Endi boyga uzlatga ketilgan holat, yaqiningizni yo'qotganingizdan keyin So'x tumanidan menga telefon qilib, viloyat hokimi taklifi bilan otamga bag'ishlangan katta tadbir tug'ilgan kunlari So'xda bo'lyapti. Ya'ni men 7 yil bora olmagan joyimga otam yo'l ochib beryaptilar. Tushunyapsizmi? Jonim fido qilaman degan gapida endi qurbonlik kerak ekanda hamma narsaga. Eng yaqin odamimni berganimdan keyin yo'lim ochildilar. O'sha jannatga yo'l degandek o'sha joyga borib, chashmadan suvlarni olib, keyin butun dunyodan suvlar yig'ildi, ularni olib borib, oxiri suvga ham olib borib quyidagi keyin juda yaxshi xush xabarlar tarqaldi butun tarmoqlarda ham televiziyada ham orolda satqida 7 ta joydan suv chiqqan. Dunyoning suvlaridan olib to'kdik. Qaysi ma'noda u piyoladagi suv emaski borib kichkina hovuzchaga to'ksangiz. Yapon olimi baribir yaponlar bizdan chiqqan bo'lgan bo'lyapti-da. Emoto degan bir katta olim bor. Suvni tarkibini uni hamma xususiyatlarini o'rgangan holda tekshirgan. Shunda ular tirik va ongli va insonni ruhiyatiga, insonni so'ziga, fikriga javoban o'zgarishini aniqlagan. Suvning, suvni. Bizlarda endi bu qadimdan bobolarimiz bilgan unsurlarda ham o'zini ruhiyati borligini. Meni hayratlangan tarafi rahmat degan so'zni 7 ta tilda aytasiz. Thank you deysiz, yana boshqa spasibo deysiz. 7 ta tilda gapirasiz, lekin naqsh bir xil. Endi tasavvur qiling, demak suvda ongi bor, xo'p. Inson 80% suvdan iborat. To'ppa-to'g'ri. Bizlar qancha yomonlik qilib tashladik suvga, bilgan bilmagan holda. Bizdan ko'ra qadimroq va biz uni tilini tushunib yetishimiz kerak, anglashimiz kerak. Shunda men o'shanda So'xdagi suvni olib kelib, shunday uyimga qo'ydimda, agar mana shu rostdan ham shu kaliti bo'lsa, dunyoni qaysi joydan suv bermoqchi bo'lsa, dengizlar, daryolar, buloqlar jo'natishsin uyimga suvni dedim. Ay, niyat bilan aytdingiz. Niyat. Men endi havoyam tirik. Nima Najmiddin Kubro aytganda qayerga qaramasang hamma joyda Allohni ko'rasan deganda o'sha Allohni nafasimiz bilan olib nafasimiz bilan chiqaramiz demak havo ham unga to'la. To'g'rimi u yo'q joy yo'qda o'zi. Har bitta niyatingizni hamma narsani ko'rib turadi. Jo'natsin deganimda yarim yilda ichida uyim suvga to'lib ketdi. Hamma joydan birinchi bo'lib
Farg'ona vodiysidan bir yigit keldi, ismi Shohruh. Oppa, 7-ta joyda suvni sizga olib keldim, menga buyurildi deb. İkincisi, Buxoroning 7 piridan suvlar kelishdi. Hammasida suv bor, qarang. Bu suvlarni yig'ib nima qilmoqchisiz? Orolga qo'ymoqchisiz? Juda hayron qoldim, bularni nima qilaman? Uyim to'lib ketdi suvga. O'shanda ishondim kalitligiga. Endi bu suvlarni qanaqa olib boraman deganimda Shohista Uljayeva shu opa bilan birga boruvdikda tarixchi olaman. Nimaga? So'xga. Shu opa telefon qilib qoldilar, Orol dengiziga bormoqchi emasmisiz? Bir Amerikadan kelgan studentlar borib daraxt ekmoqchi ekan. Shohista Uljayeva, temirshunos olima, Dilafruz Qurbonova, Amir Temur muzeyining bosh ilmiy xodimi, Muhammad Fozli, rassom. Man, endi ketyapmiz. Bizani nima uchun shu nimada yig'di, kim yig'di deb degan savol bo'lyapti. Unda qarasa, endi Amir Temur bilan bog'liqlik ko'p jihatlar bo'lyapti-da. Soat 11 da kechasi keldi suhga. Ma'naviyat ma'rifatini boshlig'i bizani kutib oldi-da. Amir Temurov dedi, qarang. Biz hayron bo'lib o'tiramiz-da. 2 yil mana shu joyda Bobur Mirzoni jonini saqlagan bizlar bo'lamiz. Shu yerda bitta farzandi ham qolgan. Qonimizda uni qoni bor deb aytdi-da, 200 ta soqli yigitni yig'ib, keyin bizlar o'sha Afg'oniston, keyin Hindistonga jo'natganmiz. O'sha Agrada hali ham So'x degan qishloq bor dedi. Endi mana holatimni tasavvur qiling-da. Tasavvur qiling. O'sha studentlar bilan suvlarni olib bordik. Orol dengiziga. Orolga. Orolga 3 chamadon baklashkaga suvlar bilan olib, Gulsanam Mamajonova, Fatima Badalbayeva, oxirgi suvlar Moskva bilan Nyu-Yorkda yetib keldi. Hamma dengizlarni suvlarini Orolga, hamma ummonlarni suvlari Orolga to'kdingiz. Hatto Pushkinadan keldi. Pushkinning bulog'i bor ekan, o'shadan ham keldi suv. Hayron qoldim. Pushkinga Orolga to'kildi. Hindistonni 70 000 ta daryosi bor ekan, hammasidan suvni kimdir yig'ib olib keldi. Oh, ona tabiat qanchalik o'zini jarohatini tuzatadi. Siz muloqotni tiklay o'kutib o'tiribdi. To'g'ri. Bir qadam qiling, 1000 qadam qilar ekan sizga. To'g'ri. Tushunyapsizmi? Xuddi shunday. Bu hayajonli damlar bo'ldi men uchun. Allohga bir qadam chopsang, o'zingga bir chaqirim, bir chaqirim keladi. O'qitib o'tiribdi. Xuddi shunday. Yaxshilik, bir marta kechirim so'ra, 1000 ta gunohingni kechirar ekan. Man suvlarini jo'natdi. Ona Orol. Shuni birinchi borib, endi suvgacha bormadikda bir saksovulni tanladikda mana shu yerga to'kaylik. Hech bo'lmasa shuni ruhi keldi shu suvlarni deganday qildi, lekin ichimda baribir suvgacha bormadikda shu suv bilan deb 2-3 marta borganimda hamisha suvini olib kelardim suvdan. Shu hamisha yonimda suvdi suvi. Yana bir marta Abir Bahor san'atini yaqqa targ'ibot qilish uchun Mo'ynakka borganimda Germaniyadan bir odam kelgan ekan. Michael degan. Bitta o'zi. Meni Orol chaqirdida keldim dedi. Ko'ryapsizmi? Qoyil. Suvgacha borishim kerak dedi. Men aytdim, mana shu suvni olib borib o'sha yerga quygan 50 km yana jipda yurish kerak ekan. Endi mana shu suvga borib kelganimdan keyin suvga endi o'zimda ichimdagi dardlarimni gapirib, uzrlarimni so'rab, onalar nomidan, insoniyat nomidan suhbat qurib kelardimda suhga borganimda. Lekin hamisha qalbimda bir gap bo'lar edi. Nima faqat monolog bo'lyapti. Suvda ham menga aytadigan gapi bo'lsa kerak, shu eshitmayman. G'oyibdan eshitish qobiliyatim yo'q deb o'ksinardimda. Shu kelganimda meni bir bolalar markaziga chaqirishdi. Iqtidorli bolalar markaziga borsam, bir opa o'tiribdilar. Nasiba Sotivoldiyeva. Shu opa aytdilar, Shoraxon qadimgi Bahouddin Naqshbandni usulini hozir targ'ibot qilyapman, jonlantiryapman. Abri Bahor suvga naqshni chizasiz va shu orqali suv bilan muloqot qilasiz. Men tasavvur qiling, men buni kutib qidirib yotdim,
Zardusti davrimi, boshqa davrimi hamma kitoblarni titib tashlaganmanda qanday muloqot qilishgan ekan onda. Vosita izlayapsiz. Bu esa san'at, Abribahor. Buxoroda tug'ilgan. O'zimizni din, o'zimizni mazhabda shuncha merosimiz bor ekan. Qarangda. Suv bilan muloqot qilishni bilishgan ekan. Sufiylar yo'li bu, komillik yo'li bu. Inson 80% suvdan iborat. Xuddi shunday. Qarang, ko'ryapsizmi, biz azizlarimiz ham unsurlar bilan muloqot qilishga harakat bo'lgan. Xuddi shunday. Suvning ustiga ranglar qo'yiladi va o'z-o'zidan naqshlar paydo bo'ladi. Bilasizmi, bu san'at Buxoroda paydo bo'lgan va keyin uni Turkiyaga, boshqa jahonning boshqa nuqtalariga o'tib, Ebru san'ati bo'lib mashhur bo'lib ketgan, lekin asli o'zagi bizda. O'zagi bizda. Endi Naqshbandi tariqatining nomi ham mana shu san'atdan chiqqan. Naqshband. Naqshni chizib, qog'ozga band qilib Xuddi shunday. Tushunyapsizmi? Va bu usulda ular faqat juda yuqori pog'onaga chiqqan o'zining shogirdlariga qo'llashgan. Xuddi shunday. Bu o'zini nafsini tegish, o'zini o'zi anglash, sabr toqatni kuchaytirish uchun, kechirimli bo'lish uchun, mana shu narsa uchun qo'llanilgan yo faqat shahzodalarga yo o'sha komillikka yetishib, visolga, haqiqatga yetishgan shogirdlari uchun qo'llanilgan usulni qarang. Şunu hazır Türkiye'de devlet derecesi de kullanılıyordu. Bana mesela ben uzunlu lekselerimde 5-6 gün okuşum mümkün. Şuna netice bulsa, bu yerde 5 minutta netice böyle yaptı. Doğru. Sularıyız, şaka tez uzgarı yaptı. Ya da informasyon. İng zor şuna kabar kısa müddette netice beradigan usulunu Doğru Uzbekistan Buxoro vatani deb e'lon qilib Turkiya buni qo'llayapti. Har bitta maktabida Abribahor sinfi bor. Tasavvur qilasizmi? Har bitta psixologik markazda bor. Hatto turmalarida ham bor ekan. To'g'ri. Bola mana shu orqali o'zini ichki qo'rquvlaridan chiqar ekan. Mana shu orqali kelajakda kasb tanlashga yordam berar ekan. İçki o'zini qandaydir yashirin xususiyatlarini yuzaga chiqarar ekan. Bu narsani nima uchun bizlar targ'ibot qilmaymiz? Siz suhga borishingiz kerak dedim Nasib opaga. Suhga borganda u yerda xalqi suv bilan o'zi azaliy bog'liq bo'lgani uchun shunaqangi endi hayajon bilan bu san'at bilan tanishishdi. Xuddi bir yo'qotgan narsasini topib olgandek. Keyin albatta bizlar Orolga bordik, Mo'ynakka, chunki Mo'ynakdagi bolalarni birinchi o'rgatish kerak suv bilan muloqot qilishga. Azaldan bu ona qut suv ma'budasi. Ona qutga bag'ishlangan 300 ga yaqin masjidlar bo'lgan ekan Orol bo'yida. Qadimdan muloqot bo'lgan, qadimdan bizlar mehr-muhabbatimizni bildirgan ekanmiz. Va ruhiy rishtalar uzilib qolgan. Uzilib qolgan. Birinchi bo'lib shuning uchun ona Orol bizdan arazlab ketgandi. To'g'ri. Shuning uchun mana Mo'ynakda bolalar birinchi bo'lib boshlashi kerak bu jarayonda ishtirok etishdi deb olib borganimda, shunda o'sha germaniyalik boyagi Michaelni ko'rib qoldikda, ertaga Orolga borishdan oldin birinchi suv bilan bir muloqot qiling deb Abribahorda chizdirtirdik-da. Qoyil. Shunda u dengizni chizdi. Dengizni tepada quyoshni chizdi. Keyin qandaydir shakllarni chizishga harakat qilyapti-da, hech o'xshamayapti. Nimani chizmoqchisiz desam, farishtalarni chizmoqchiman deydi, orolda tepasida deydi. Lekin nimagadir deydi, sariq rangni o'rniga ular qizg'ish rang bo'lyapti. Men aytdim, hay sizniki qizg'ish rang farishta bo'lsin, mehr farishtasi qizg'ish rang bo'ladi deb hazillashdim. U oxiri mayli shu qizg'ish bo'lsa, qizg'ish bo'lsin deb keyin o'shani qog'ozga band qildik. Juda chiroyli bir surat chiqdi. Xursand bo'lib ketgan boyagi nemis bolalar shoiri Rahim aka Farhodiy menga xat jo'natayapti. Shoira ertaga Bahodir Jalolni shogirdi Sarvinoz degan bir qizini ko'rgazmasi ochilyapti. Juda chiroyli asarlar yaratadi, o'zi ham chiroyli. Endi qarang, ko'rgazmaning nomi Orolni tepasidagi ma'budlar yoki Angeli Nadaralim. Qizg'ish rangdagi farishtalarda. Ko'ryapsizmi?
İçki bağlanış. Bir-biridan bilmeydi. Bir-biridan bexabar. Endi boyagi nemisga yozyapmiz. Yetib kelgan Toshkentga senga bag'ishlangan ko'rgazma ochilyapti. Sarvinoz, sen borganmisan yoqqa? Ko'rganmisan? Desam, yo'q, bir marta ham borganim yo'q. Men faqat tushimda ko'raman buni dedim. Xayolan tasavvuri. Demak, sen un bilan muloqot qilar ekansan, orolda ruhi bilan hamisha bog'liq ekansan, uni dodini yetkazayapsan mana shu nimalar orqali deb. Abri bahor san'atini targ'ibot qilib, uni prezidentimizning qarori bilan Toshkent City'de joy ham ajratilgan. Eski bir masjidni restavratsiya qilib. Lekin bu kam, chunki shogirdlar orttirish uchun joy kerak, mablag' kerak. To'g'ri. Nima uchun Turkiya buni qiladi? Nima uchun bizlarda bu narsani hali ham eplay olmayapmiz? Kitoblarimiz yo'q, darsliklarimiz yo'q. Bilaman, Buxoroda ham juda bir katta maktabi bor ekan, bir Bahorda. Bu eng oson san'at va siz aytgandek eng tez samarasini beradigan san'at. Agar biz qog'ozga chizsak, uni o'chirg'ich bilan o'chirib qayta-qayta o'xshata olmaymiz, lekin suvni yuziga agar shunday mo'y qalamni botirib, shunday rangni olib, agar qo'ya boshlasak, bizga suvning o'zi yordam beradi-da. Suvning o'zi raqs tushib ranglar bilan biz istagan holatni u chiqarib beradi. Istaganimizdan ham go'zal chiqarib beradi. Va ayni holatda 5-10 daqiqada shunday bir go'zal asar dunyoga keladiki, biz ko'ribsizki 10 daqiqa ichida mashhur musavvirga aylanamiz. Men inson to'g'ri yaratuvchiga hamisha intiladim. Taqlid qilamiz. Ichimizda agar o'sha ichki muloqotni suv bilan qilsak, Alloh bilan gaplashgandek bo'lamiz. Biz ham bir musavvirning bir bo'lagiga aylanamizda. Mana shu muhim. Lekin qiyin jihati bo'yoqni topish. Shunchalik qiyinmi? Nima to'sib qo'yapti? Yo'q, menga bu san'atni yoqqan tarafi birinchidan erkinlik. Erkinlik, ruhiy erkinlik. Sizga qaysi rang yetishmasa, siz o'zingiz bilmagan holda shu rangni tanlaysiz. Xuddi shunday. Qanday harakat kerak bo'lsa, shu harakatni qilasiz. U uni ruh tanlab beradi, siz emas. Va hech qachon qaytarilmas. Bu ruhni EKG'si. Tushunyapsizmi? Mana men vrach sifatida yurakda EKG'si bor. Da? Bu esa ruhni EKG'si. Chiroyli ta'rifladingiz. Tushunyapsizmi? O'sha otni dumidan qilingan, bu provodnik eng sezgir narsalardan. To'g'ri. Atirguldi nimasidan? Poyasidan. Poyasidan qilingan atirgul o'zi umuman tasavvufda bilasiz, juda ko'p narsani ramzi. O'sha jannatni ham ramzi, ruhni ham ramzi. Mana shu narsalar va mana shu jarayonda 5ta unsur birlashgan holda ijodiy jarayon bo'ladi. Ijod jarayoni ilohiy jarayon. Xuddi shunday. Va aynan o'sha jarayonda otash yoki olov quvvati paydo bo'ladi. Olov quvvati esa bu birlik ma'nosi. Ya'ni nur bilan zulmat bu ikkilamchi dunyoni bildiradi. Kurash bor hamisha. Zulmat nur ko'paygan sari zulmat ham ko'payaveradi. Ikkalasining orasidagi kurash vaqtingizni kuchingiz olib qo'yadi. A olov esa bu bizlarning tasavvufdagi la ilaha illallohning tagiga yetish, birlik, hamma sifat, hamma ism, hamma shakl yagona uniki. U yerda kurash yo'q, u yerda sokinlik bor va har bitta olov fikr birdaniga amalga oshadi. Shuning uchun olovli fikrli insonlar hamisha o'zini har bitta fikrini ezgulik tarafga burishga harakat qilishgan. Tushunyapsizmi? Chunki fikr birdan moddiylashadi-da. To'g'ri. Mana shu joyda unaqa insonlarning dushmani bo'lmaydi. Dushmani bo'lmaydi, chunki hamma sifat uniki. Undan boshqa hech kim yo'q. Tushunyapsizmi? Mana bizlar zikrni avtomatikki qaytaramiz, lekin uni tagiga yetganlar sanoqli. Agar miniatyuralarga qadimda chizilgan o'sha Kamoliddin Behzod davridagi chizilgan miniatyuralarga qarasangiz, holga tushgan holatni ko'rsatgan. Boshida tepasida olov yoki payg'ambarimizni o'sha otda tepaga Miroj kechasi chiqqanda otam olovda, ular ham olovda. Bu qanday olov degan fikr tug'ilyapti. Bu olov haqida ko'p yozilgan ekan. Men juda ko'p narsani o'rganib chiqdim. Blavatsky ham yozgan ekan. 100 yildan keyin ruhni rasmini tushirishni boshlashadi suratga deb. Ana o'shanda ko'p narsa ochiladi. Mana 15 yil men savob markazida ishlab, har xil apparatlar bilan ishladimda va mana shu olovni rasmga tushira boshladim.
Kızık kızık. Bilasiz mi 15 yıl hayatımını Allah kaçan payda buluşuyor bağışladım. Siz... Ne kısa Allah payda buladı. Tıktın tıktın. Siz trik odamlarda sonra trik geçir. Odam. Trik odamlarda Allah kaçan payda buluşun. Lekin hamma odamda ham Allah payda buladı mı? Bana şu Allah payda buluşunu kaçan ben bildim. Yolları kopakken. Allah'ın payda buluşu komillik bilen cüde bağlı. Albatta. Bu sizde eğer siz bir lampiçkaya uçsasız 100 wattlikdan 1000 wattlikka o'tish jarayoni da bu. 1000 wattlikka o'tgan sari kasalliklar o'zidan o'zi yo'q bo'ladi. Agar nur bakteriya bilan mikroblarni siqib chiqarsa nur. Lekin virusga kuchi yetmasa ekan nurni. Olovni kuchi yetadi. Hamma narsani yaratgani o'zi hozir bizlarga jo'natyapti. Kasalliklarni ham. Allah mehribon shuning uchun yaxshi ko'rganidan bu sinovlarni beryapti. Xo'p, nima uchun bu sinovlarni yaxshi ko'rganidan beryapti? Demak, o'sha nurdan olovga o'tishimiz kerak. Fikrimiz nurli fikrdan olovli fikrga o'tish kerak. Shunda o'zidan o'zi boyagi viruslar ketadi. Yengiladi. Chunki bu viruslar bizlarni hozir nima deydi? Tezlashtiryapti. Taraqqiyotimizni. Bizni komillikka yetishga, visolga yetishga undayapti. Nafas olib chiqarishingni o'zi zikrligini eslatiryapti. Tushunyapsizmi? Chunki hozir insoniyat nafas olib chiqarish eng katta ne'matligini aynan koronavirus davrida anglab yetdi. Tushunyapsizmi? Agar nafas olish bilan chiqarish o'zi zikr bo'lsa, kim zikrdamas? Degan savol tug'ilyapti. Kim kofir degan savol tug'ilyapti. Nimaga shuncha urush bo'lyapti? Demak, buni zikrligini esimizdan chiqaribmiz. Nega koronavirus faqat insoniyatni qamab qo'ydi? Nega hamma jonzotlar yayradi shu vaqt? Ular buni zikrligini bilishadi. Faqat inson esdan chiqardi. Tom-tom kitob kerak emas, ezlash kerak va amal kerak. Bu daqiqada, soniyada amalga oshirilishi mumkin bo'lgan hodisa. Shuning uchun butun insoniyat tariqatga chiqish kerak bo'lganda, butun insoniyatni shunaqa bir sinov orqali o'lim bilan yuzma-yuz qilib qo'yar ekan Alloh taolo. İçinizde bor tilni tashqariga chiqara olmaysiz. Sizni tushunadiganlar kam. Hozir men tashqaridagi qobiqni yechib chiqdimda, siz bilan ichki bir hol telega o'tib ketdim. Zebo opa, chunki bilasizmi, bu jarayon, bu suhbat umuman hech qachon bo'lmasa kerak oddiy insonlar bilan deb o'ylardim. Lekin oxirgi hodisalar, dunyoda bo'lgan hodisalar buni yaqinlashtirdi. Ko'p odamlar mana shu bilimlarga tayyorligini bu ehtiyoj bor ularda hozir bu bilimlarga yetishib kelyapti chunki bolalar olovli bolalar tug'ilyapti tushunyapsizmi bekorga yangi O'zbekiston aziz inson demayapmiz buni zamirda yangi tamaddun 3-chi renessans bilan tayida katta narsalar yotibdi lekin anglagan holda qo'rqib yashash bu davr tugadi otam mendan so'rardi qizim nima ishlar qilib yuribsan dirdilarda nima ishlar qilib yuribsan otasizni she'rlaringizni o'qib yuraman, xalqqa yetkazyapman dedimda. Chunki mana shu izlanishlar jarayonida olovli fikr qachon paydo bo'lishi mumkin degan va qanday tez paydo bo'lishi mumkin degan savollarga javob qidirdimda. To'g'ri ibodat orqali bo'ladi. Lekin dinlar juda ko'p va bir-bir bilan kelishmaydi. Konfliktli bo'lyapti bu yo'l. İkinci yo'l savob ishlarni qilish orqali. Yana bitta yo'l bu bilim orqali. Ya'ni o'sha bizlarni allomalar tom-tom kitob, o'sha butun hayotini ilmga bag'ishlagan igna bilan quduq qazish bilan teng. Bunga ham ko'p vaqt ketyapti, ko'ryapsizmi? Yana bitta yo'l eng qisqa yo'l ekan. Bu ijod orqali ekan. Kinochilar binosi bor edi. O'shanda katta bir anjuman qildimda, ijod jarayonini ko'rsatmoqchi bo'ldim. Ya'ni improvizatsiya. Yig'ilgan hamma pullarni ehson qilib invalidlar markaziga bermoqchi bo'ldim. Shunda rassomlarni chaqirdim, shoirlarni, qo'shiqchilarni, raqqosalarni chaqirdimda, shu davraga chiqib, sahnaga chiqib
Şu joyda o'zi de ijod qilib yangi asarni yaratishdi. So'radim. Tushunyapsizmi? Aynan shu holatni men kutib yurgandim. Mana shu nima kelsa, o'shani chizasiz. Qanday qo'shiq kelsa, shuni aytasiz degan shunaqa eksperiment qildim. Otamning she'rlarini bilan boshladim. Do'sti g'arib kel qo'lingni tut, yuragingda yo'qay alanga, kel bir zumga dunyoni unut, ko'tarayin seni balandga, pastda qolsin nobakor xilqat, pastda qolsin tanbal bulutlar, yuragingda porlasin faqat yorug' xayol samoviy o'tlar. Yuksaklarga charx urib aylan, ruhing tursin mangu yorishib, o'lganda ham vujuding bilan ketmagaysan yerga qorishib. Shu sherdan keyin yonimda turgan uyam vrach opamiz Nazira Umarovna Kamalova qo'shiq aytishni boshlagandan Muhammad Fozilli rasm chiza boshlayaptilar. Shu joyda bir opamiz chiqib, Ozoda Ubaydullayeva raqqosamiz Mukarram opani shogirdlar ular u raqsga tushyaptilar. Mana shu jarayonda hammasini suratga olgandan keyin qarasak, zalda olov. Tushunyapsizmi? Qalb ochilganda olov chiqar ekanda. Keyin otamga nima ishlar qilib yuribsan? Men aytdim, sizni she'ringizni o'qib yurman, ota, mana o'qidim. O'sha chorlash degan she'ringizni mana zalda mana shu olov paydo bo'ldi desam, qo'rqib ketganlar. Butun zal olovda-da endi. Men ilohiy she'r yozamanmi dedilar. O'zingiz bilmasmi deysiz ota? Siz bu Abdulla Qahhor aytgandilar, so'z atomdan kuchli deb. Mana shu sizni she'ringizda aytdim, mana shu bo'ldi. Shunaqangi o'yga kirib ketdilar, o'zlarini kabinetlariga kirib ketdilar-da, yarim sotlardan keyin chiqdilar. Talosh pallasi degan she'rni o'shanda yozganlar. Qoyil. Talosh pallasi bu tun va kun, tun va kun bir-biri bilan kurashyapti deb. Mana o'shandan keyin endi buni ilmiy jihatdan hammaga tushuntirish ilojisi bo'lmagandan keyin men mana shu olovli hislatli insonlarni ijod jarayonini har xil zallarda ko'rsata boshladim. Ya'ni o'sha olovni oldida tursangiz sizga ham o'sha chug'idan olov qalbingizga kirib, qalbingiz ochiladi. Chunki inson Zibaba bu bir kitobda, u kitobni o'qish uni o'ziga buyurilganda, u kitobni o'qish uchun olov kerak, nur kerak. Yorug'lik kerak. Yorug'lik bo'lmasa kitobingiz o'qa olmaysiz. Xuddi shunday. Yorug'lik bu qalbingizni yorug' ochilishi. Agar ocha olmasangiz, bir umr birovlarning kitobini o'qib umringiz o'tib ketadi. To'g'ri. Tushunyapsizmi? To'g'ri, chindan. Mana shunda. Shunda. Mana shuning uchun bizlar faqat chug'di berishimiz mumkin. O'tmishdan kuldimas chug'di olish kerak. To'g'ri, to'g'ri. Tushunyapsizmi? Bilan ko'p suhbatlashardi. Birinchi bo'lib ular kitoblarni o'qib chiqardilar-da. Shu kitoblardagi bir besh qism bo'lgan ma'lumotni keyin shogirdlariga gapirib berardilar. Shogirdlari hayron bo'lib yugurib ketardilar. Shuni o'zi juda katta ma'lumot edi. Qizim hammasini aytsam bular ko'tara olmaydilar-da. Nimani? Qaysi kitoblarni? Qanday? Tasavvuf kitoblari, butun dunyo olimlarining kitoblarini olib kelardim. Mana shu olov quvvat haqidagi. Kimlarni? Endi o'shuni, Daniel Andreyevni, Nil Donald Walsh, Rerixlarni kitoblari, Inoyatxonni kitoblari, Satya Sai Boboni kitoblari, Blavatskiyni kitoblari, Muldashevni kitoblari, juda ko'p kitoblar. Endi bu kitoblarni kechirasiz-ku, bizning agar faqat tariqatimiz bilan, e'tiqodimiz bilan bog'langan odamlar qo'l bilan qaraydigan jihatlari ham bor, insonning ruhini adashtirib ketadigan jihatlari ham bor. Agar insonning ruhi agar o'shanga bardosh berib, tasarrufiga kirita olsa, to'g'ri tahlil qila olsa. Rerixlarni butun umri Osiyoda o'tgan. Bilasizmi shuni? Yasavini tariqatdan o'rganib o'sha joylardan olishgan. Ular buni tanam olishadi. Shu joydan olishgan tan olishadi. Bizlarni qancha kitoblarimiz, Avestani qancha tomlari ketgan. Shariat ilmi bor, tariqat ilmi bor. Men ma'rifat bor, haqiqat bor. Ulamolarimiz bilan gaplashganman.
Nimaga aytmaysiz? Vaqt soti kelmadimi? Bolalarimizni himoya qilishimiz kerak. Ruhini ochish kerak. Chunki boshqacha ruhiyatli bolalar kelyapti. Shunaqa bilimlar bilan tug'ilyapti, tayyor tug'ilyapti. Ular savollarga javob izlaydi baribir. Ular savollarga javobi bilan tug'ilgan. Ichida. Psixiatriya 500 yil oldin rivojlangan bo'lganida edi bu. Naqshbandiy yasavilar bo'lmasdi bizlarda. Hammasini davolab tashlashardi. Bizlar hozir shu ishni qilyapmiz. Demak, bugungi kunda baribir naqshbandiylar kerak bo'lyapti. To'g'ri. Bizlar o'zimizda bitta o'sha soha, Abrubahorni hozir sizga aytdim. Qancha narsalarni hali bizlar bilmaymiz, hali bular yo'q bo'lib ketgan, yashiringan holda. Xuddi shunday. Svastikaga o'xshaydigan asr Langerotadagi masjidlarda, juda ko'p masjidlarimizda shunaqa bir charkga o'xshaydigan narsalar chizilgan. Bu falakiyot bilan bog'liq. Yerni o'qi bor. Uni charkni aylantiradigan mas'ul insonlar bo'lgan, hamisha, hamma davrda. Qadimda ham bo'lgan. Ularning nomlari o'zgarishi mumkin, lekin asosiy ularning vazifasi charkni aylantirish. Charkni aylanishi sekinlashsa, jaholat ko'payadi. Charkni shuning uchun aylantirib turish kerak. Bizlarda zikr bilan aylantirilgan. Demak, ruhiy makonimizni tozalab turadigan, ma'rifat tomonga, haqiqat tomonga yetaklab turadigan ulug' vali zotlar bor, ma'rifat bor. Endi to'g'ri mana shu joyda boy aytdim, jaholat qachon ko'payadi, charx sekinlashsa. Yana bitta jihati bor. U ona yer, ona zaminni ruhi bilan bog'liq. Shuning uchun vatanni sevish iymondandir degan gap bu o'sha charxni quvvatlantirib turadi. To'g'ri. Vatanga bo'lgan mehr. Tushuntira oldimmi? Hamma shoirlarimiz xohlaydimi yo'qmi shu charx bilan bog'liq. O'zi bilmasligi mumkin. O'zi bilmasligi mumkin. Bizda xolaqli bilimni donlarini boshqa dinlardagi xolaqlidan farqi nimada bilasizmi? Aytingchi. Ular jazbaga tushishingni qadri qolmaydi agar sen bilimlaringni xalqinga yetkazmasang deydi. Boshqa joyda xolaqli bor, qolaqli bor, ularda orasida muloqot yo'q. Shunday. Bizlarda esa buni oddiy so'zlar bilan oddiy qandaydir afsonalar orqali nimalar orqali xalqqa milliy qadriyatlar qilib kirg'izganmiz. Tushunyapsizmi? Bizlar piramidani faqat uchun emas, uni oxirigacha yoritishga harakat qilganmiz. Ildizini. Ildizigacha, xalqni ichiga Nasriddin afandiga o'xshab kirib mana shu bilimlarni berganmiz. Shuning uchun bizning xalqimizda sabr-toqat ilohiy darajada baland. Juda qiziq gaplarni gapiryapsiz. Endi o'sha savolga qaytsam, xuddi o'sha ruhning tilini ko'rsatib beradigan, o'sha olovni ko'rsatib beradigan ma'lum bir apparat bormi? Siz uni qayerdan topdingiz yoki yasadingizmi? Qayerdan angladingiz? Keyin qolaversa o'sha apparat bilan birinchi bo'lib o'zingizni, otangizni tekshirmadingizmi? To'g'ri, menga mana shu O'zbekiston qahramoni, O'zbekistonning bosh kardiologi Aroshan Qurbonovni o'g'illari, Otabek Qurbonov, u kishi ham doktor, fan bilan shug'ullanadi. Shox medsentrda men ilmiy anjumanlar qilar edim. Shunda o'sha Otabek menda bir apparat bor, sizga shuni sovg'a qilaman dedi-da. Aurograf degan apparat top kelib berdi. Demak, bor. Bor. Apparat orqali aurani insonni hamma ruhiy xususiyatlarini, rangini, jon, ruh va tana, aql, mana shu ko'rsatkichlarini o'rgana boshladik. O'zim uchun shunaqangi ko'p narsalar endi ochilyapti. Aura orqali hali paydo bo'lmagan kasalliklarni ham aniqlar. Jigarni ko'rish mumkin, o'pkani, yurakni ko'rish mumkin, moddiy narsada baribir qon tomirlari orqali u, lekin ruhni qanday ko'rish mumkin? U ko'rinmaydigan narsani o'zi ko'r. Tesla apparati deylar ekan, u kompyuter turadiganingizda shunday bir mana shu kaftingizni bir nimaga qo'yasiz, moslamaga va shu kaftingiz bilan ushlab turasiz.
Şu kaftiz orqali sizde osha skema orqali chizilib ko'rsatiladi. Birinchi albatta rangi. Birinchi ayam olib borganman. Ayam olib borsam ularniki oppoq chiqqan. 25 varoq ma'lumot chiqyapti kompyuterdan va xulosa. Ilohiy oq aura farishtalari ko'p. Yaxshi qandaydir bir 4-ta 5-ta qator gap chiqadi. Yaxshi-ku? Ha, endi shunaqa albatta o'zimni ham tekshirtirganman. Shunda ayam endi hajga borib kelganlar, hoji onam 5 mahal namoz o'qidilar. Shu 25 ta qog'oz bilan rasmlari bilan avrasini kelganlar dachaga. Ko'rdingizmi? Meni duolarim bilan shu uy turibdi ekanda deganlar hazillashib o'tadigan. Otam o'shanda men nima qilib yuraman bo'lmasam deganlar. Telefon qilganlarda apparating bor ekan. Ayangizni rasmga tushiribsan, a meni ham bir rasmga tushirgin. Ertalab 9 da keling, siz ham rasmga tushiraman dedimda. Shunda otam keldilar 9 da. Ketyapmiz aql, tana va ruh. Shu menda tana bir 3% chiqdi, bir 5% aql chiqdi, qolgani ruh chiqdi deb gapiryapman otamga. Shu apparat aytdimi senga aqling 5%ligini dedilar. Ha desam to'g'ri aytibdi. Bilaydim o'zi deb menda hamisha otalar shunaqa bir tanbeh berib nima qiladi-ku. Keyin kelib apparatga o'tirdilar. Umuman oq avri insonda insonlarning ichida oq avralik insonlar kam ekan. Boyga qizimiz aytgan bo'yicha-da shunda otam ham o'tirdilar. Oppoq avri 2 baravar kattaroq ayamnikidan. Va tepada 2 ta nur turibdi. Mashalga kiryapti 2 ta nur turibdi. 25 varoq narsa chiqyapti endi va xulosa. Ilohiy transcendentalin boshqa olamlardan kelgan mavjudot, insoniyatni ustozi. Qoyil, dahshat-ku. Apparat yozdi. Apparat aytyapti buni. Boshqa olamlardan kelgan. Apparat aytyapti. Albatta ilohiy olamdan. Endi tasavvur qilyapsizmi? Va endi boyagi aql umuman yo'q, ruh 99%, tana 1% shunaqa. Kapalaklar uchib ketdi-da. O'tirgan joylarda sen tayyorlagansan, sen men uchun o'zing mana shu xulosalarni chiqargansan, deyaptilar-da, ishonglari kelmayapti-da. O'ta siz kechasi telefon qildingiz, hozir keldim siz bilan. Apparatni o'zim tushunmayman, mana bu qiz nima qilyapti. U qiz hayron, oilanglarda 2 ta oq bormi deydi-da. Qanday sizlarga yaxshi deb. Demak, muntazam shu koinot bilan muloqotda bo'lgan. Keyin boyagi 2 ta nurni ko'rib, men bu nurni hamisha sezaman. Mana shu yerdan kelaveradi, yozdiraveradi. To'xtatib bo'lmaydi uni, charchatib yuboradi agar vaqti bu nur deb aytadilar-da. Keyin jahldan tushganlardan kelgan. Ha, tanobdilar endi uyiga keldilar. Ularni ahvolini sizga aytib bera olmayman, qanday ahvolga tushdilar. Bu men mana nimalarni bajarmayman-ku. Amallarni. Men uchun ham bu katta kashfiyot edi. Tushunyapsizmi? Demak, bunda emas ekan gap. Mana qalbni insonni kimligini mana shunday qilib ko'rsatish mumkin ekan. Bu juda katta kashfiyotdi. Shunda ota qayerga tushganingizni bilayekansiz-ku, nima xafa bo'lasiz insoniyatdan? O'zingiz bilib kelgan ekansiz-ku. Men xafa bo'lib, men tushkunlikka tushib o'tirganingiz bilan vazifangiz bekor bo'lmabdi-ku dedim. Ana. Vazifa o'sha ekan, ustozlik. Bilasizmi, shunaqa katta ta'sir bo'ldi otamga. Meni insoniyat tushunmadi, meni kompyuter tushundimi dedilar. Ana. Meni ichimda u 25 varoq narsani bir 10 marta o'qib chiqdilar. Yada endi yoziladi, ular ilohiyat haqida so'zlashmaydi. Ular uchun ilohiyat nafas olish singari jo'n bir gap deb yozilganda.
Şunu yapsam, o şiirlerdeki falsafa 25 var o narsada yazılgen de. Hayır. Ular da cemiyet kabul kılmasa, ular tabiatta uzlarına şarait yaratıp, uşağıda yolguzlikte uzları icat kılışı uğradı. Bir günüm icattan komaydı deyilgen. Hayır. Bu narsaya anilab yettim, bu aparat otam için kegen. Şu otam çüştü, ertesi günü buzuştu. Vazifesini bacardı. Neçi yıldan birim icattan çarçap yazmaya koyan odam, hiç kim okumasayam yoza boşladılar. Çünkü yağda kuzatıp duruşuptu. Kimliğini buluşarken, cemiyat yerdekiler düşünmasayam yağda cüda yakışı buluşarken de degen. Bana şu, beni günahkar bir banda bulup gitken mandıp oylasam, demek o şey lal, hamişe lal bulup kalarken, şunu yapsız mı? Nima deb oylaysiz, nima deb oylaysiz? Nima uchun aynan dünyanın nariga chekkasida jon berdilar. Doğrusunu aytsam, inson komillikka yetişken sari hamma o'tkinchi dunyoga bog'lanishlari yakun topishi kerak-da. Bitta ham bog'lanish bo'lmagandan keyin bu sayyoralarda boshqa tajassum bo'lmaydi unaqa ruhlar. 10-chi sinfda bitirdi deganida bu. Tushunarli. Allohning 99-ta sifatini shu yerga kelib, shu yerda hammasini o'rganib chiqdi degani. Ko'p bog'lanishlarda yengib o'tgan ruh va asosiy qanday bog'lanishlar qolyapti? Vatanparvarlik bu ham g'oya. Qaysi g'oyaga ko'p berilgan bo'lsangiz, shu g'oya orqali sizni yerdan uzishga harakat qilishar ekanda, otam bütün hayotlarini vatanlarga bağışladılar. Nimani yo'qotishdan qo'rqsang, shuni yo'qotasan deyilgan. To'g'ri. Yo'qotishdan qo'rqmaslik kerak. Balki mana shu vatandan uzoqda jon berganliklarini ham bitta sababi mana shu bog'lanishni uzish kerak edi. Uzish kerak. Butun insoniyat bu meni oilam. Butun yer bu meni vatanim. Xuddi shunday. Tushunyapsizmi? Bitta til bor bu qalb tili. Yagona Alloh bu hozir va nozir hamma joyda. Mana shu bu uje komillikka mana omonatingni hozir topshirsa, hozir topshirib tayyor bo'ladigan, hozirda yashaydigan, har bitta nafasini oxirgi bo'lishi mumkinligini his qilib yashaydigan insonga aylanishimiz kerak-da bunday qaraganda. Mana shuning uchun shunaqa bir taqdirni bergan bo'lsa kerak deyman otamga. To'g'ri. G'alati bir holat. Siz shoir emassiz. Lekin men shoir bilan gaplashgandek bo'ldim. Shoir Abdulla Orifning ruhi bilan gaplashgandek bo'ldim. Havas qildim, hayratlandim va tan oldimki, bundan boshqacha bo'lishi mumkin ham emas edi. Qon gapiradi-da, ruh gapiradi. Rahmat. Kelganingiz uchun rahmat. Rahmat. Juda ko'p savollarga, ichki savollarimga javob topganday bo'ldim. Qaysi bir holatlarda o'zim bilan o'zim gaplashganday bo'ldim. Qaysi bir holatlarda Abdulla akaning ichki ovozini kerak o'rinda shu otaning qiziga beradigan dakkalarini eshitganday bo'ldim sizning timsolingizda. Yuragim kengaydi. Haqiqatan ham buyuk ustoz. Shunchaki bir millat uchun bir xalq uchun kelgan ustoz emas. Butun bir yer yuzining tinchligi uchun yaratganning o'zi yuborgan. Tinchlik uchun, xotirjamlik uchun, saodat uchun, insonning mukammalligi uchun nima qilish kerak bo'lsa, xuddi mana shunday qilish keraklikni o'rgatgan va bu holatda eng so'nggi nafasini ham ayamagan insonning ichki bir yuragini, holini ko'rgandek bo'ldim. Men yakunda bir gap bilan tugatmoqchi edim. Balki she'r bilan. Mirzo Ulug'bek bilan bog'liq bu. Mana tun haqida ko'p gapiryapmiz. Albatta, yulduzlarni aynan tunda bedor bo'lib kuzatishgan bizning najimlarimiz. Mirzo Ulug'bekning bashorati so'zlari degan bir katta dakladimni Samarqandda o'qidim 2015-yilda. Mirzo Ulug'bekka bag'ishlangan anjumanda shunda otamni Nasa degan she'rlarini o'qib berganman. Kuni kecha Houstondan jo'natgandilar o'sha she'rlarini NASA'ga borib,
hayajonlanib o'sha raketalarni ko'rib, shatllarni ko'rib, Armstrongni kiyimlarini ko'rib yozganlar va she'rlarining oxiridagi satrlar men aminman, shunday davr keladi, tinchlik bo'ladi zaminimizda va o'shanda koinot to'yida birinchi qadah Mirzo Ulug'bek bobom uchun ko'tariladi degan so'zlar bilan tugalgan edi va shu she'rlarini endi tandirdan chiqqan she'r deb o'sha anjumanda o'qib berganman. Mirzo Ulug'bek bashoratli so'zlari esa qanday bo'lgan? Shunday davr keladiki, asl bilimlar davri bo'ladi degan. Men o'sha asl bilimlar nimaligini ko'rsatib, bu o'sha yagona yaqdillik, yakdillik haqidagi hamma sifat uniki dushman bo'lmaydi-da, o'shanda urushlar ham to'xtaydi-da. Mana shu davrda aytgan, olov davrini aytgan deb tushuntirib berganman-da, 15 yillik meni mehnatimni nimasini ko'rsatganman-da anjumanda olimlarimizga. Shu yozgan o'sha ma'ruzamni otamga keyin Houstonga jo'natdim, otam hayajonlanganlar chunki bu chuqur bilimlarni birinchi marta ochiq oydin berishimida. Shunda odam bir she'r yozib jo'natganlar, shu she'rni hozir o'qib bermoqchiman. O'qing. Men o'shanda ma'ruzamdan keyin Mirzo Ulug'bek aytgan o'sha davr keldi deganman. Bu she'r Houstonda yozilgan va yoshlarga bag'ishlangan deb bilaman. Koshki sen yoshsan. Daryo kech, sahro kez, dovonlar oshki. Qarab yurardim ortimga tokey. Sening kamolingni ko'rsaydim koshki. Afsus, ravon emas bu muqam yo'llar. Har bir qadamingda shunchalar toshki, toptab tashlagaydir o'ng bilan so'llar. Sening kamolingni ko'rsaydim koshki. Iste'dod oldida past tushkay osmon, koinot o'z sirin aylagay foshki. Yuksak parvozingga kelturgim iymon, sening kamolingni ko'rsaydim koshki. Oltta kutib turar davrai sarvar, tafakkur to abad ko'z bilan qoshki. Zora noming chiqsa bobolar qadar, sening kamolingni ko'rsaydim koshki. Inson dastidadir g'ov ham, silov ham. Ahli diyonatga ul o'zi boshki. Yaratgan qo'llasin har nafas, har dam sening kamolingni ko'rsaydim koshki. Bu tundaliklar edi. Ko'rsatuvimizning bugungi aziz mehmoni Turon fanlari akademiyasi faxriy akademiyaga tibbiyot fanlari nomzodi Shoiraxon Oripova bo'ldilar. Oqshomingiz xayrli o'tsin. Sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat.